Mashinamiz Kia avtomobili. Akalar, mashinamiz sotiladi. 20 500 bo'lsa, akamiz kelishar ekanlar. Kelishadilar. Yil 2021, mashina ko'rishingiz mumkin. Mana, akalar. Краска larga full javob berar ekanlar. Umuman краска si yo'q mashina, top toza mashina. Akalar, mashinamizning ichlari, salon ichlari full кожа bilan yasalgan, yasatilgan. Mashinamiz full komfort. Bu monitor. Mashinamiz 58 ming kelgan ekanlar. Hali ko'p emas. Sifat odamlar, 5 kishi bemalol bu safarga borsalaringiz ham bo'ladi. Mana, mashinamizni bagaj qismi ham keng, salon ichi shunday bo'ladi. Mana, запаска mizni ko'rishlaringiz mumkin. Yangi gaz balon qo'yilgan, propan. Mana, akalar, bu nima deyapti? Чисто корейский variantda chiqarilgan, Koreyadan olib kelgan, O'zbekistonda yozilgan. Mana, akalar, akamiz 2 kun bo'lgan shinani almashtirganlariga. 2 kundan beri yuribdi. Mana, mashinamizni sotiladi. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqsalaringiz, shu nomerlarga telefon qilib, mashinani narx navolarini, краска si full toza.